kimyoviy bog'lanish 12 ikkinchi test qaysi javobda barcha moddalar ion bog'lanishga ega ion bog'lanish bo'lishi uchun metal va metal mas atomi o'zaro bog'langan bo'lishi kerak a variantga qaradigan bo'lsak demak kalsiy fasfit berilgan kalsiy fasfit metal metal emas demak bu ion bog' Xo'p, litiy nitriyam ham xuddi shunaqa metal va metal emas demak bu ion bog' uglerod tetroxlorid bo'lsa uglerod to'rtxlorid bu kovalent bog' chunki uglerod va xlor ikkalasi ham metal metal emas emas metal emas o'rtasida kovalent bog' bo'ladi o'sha uchun a javob xato bo'ldi a javob uglerod tetroxlorid ion bog' yo'q b javobn tahlil qilamiz magniy ftorid magniy ftoridda magniy va ftor metal magniy metal ftor metal emas ion bog'lanish bo'ladi bari nitratda ham xuddi shunday demak bayriy va kislorod o'rtasida ion bog'lanish bo'ladi ho'p bari nitratda demak ion bog'lanish bor kaliy oshda ham xuddi shunday kaliy va kislorod o'rtasida ion bog'lanish bor buni strukturasini yozib topish mumkin masalan bariy nitrat yozadigan bo'lsak bariy kislorod kislorod azot azot kislorod azot kislorod demak mana bu strukturada men bu yerda chiziqcha chizdim lekin aslida nimada ion bog'lanishda ushbu chiziqcha chizilmaydi demak bariy 2 plyus kislorod minus minus, minus. bu yerda 2 minus mana bu ion mana bu ion har bittasi minusdan 2 minus bo'ladi bu yerda bari 2+ mana shu ikkita ion qarama qarshi ion bir biriga tortilib turadi kaliyda bo'lsa kaliy plyus oash minus demak bir biriga tortilib turadi ion bog'lanish Xo'p, o'shaing uchun b variant to'g'ri bo'ladi C variantni tekshiramiz C variantdagi mana bu barat kislotada barcha elementlar demak metalmas va bu yerda kovalent bog'lanish hammasi ion bog'lanish yo'q vodorod sulfidda ham xuddi shunday kovalent bog'lanish temir oksidida esa ion bog'lanish temir va kislorod o'rtasida ion bog'lanish bor d variantni tahlil qilamiz ammoniy xloridda ammoniy xloridda barcha bog'lar kovalent bog' kovalent bog' hisoblanadi ion bog' yo'q barcha elementlar metal emas kaliy bu metal kristal panjara hosil qiladi demak metal yoki metal bog' natriy oksidida ion bog' demak xato bo'ldi bu ham kovalent metal bo'lganli uchun bu yerda ikkita kovalent bo'lgani uchun xato o'sha uchun faqat b javob to'g'ri bo'ladi